Har bir shahar va tuman mahallalarda mavjud imkoniyatlardan kelib chiqib o'sish nuqtalarini belgilash va shu orqali hududni rivojlantirish dasturlarini qabul qilish ijobiy samara berayotganini zamonning o'zi ko'rsatmoqda. Buni birgina Andijon viloyatining Asaka tumani misolida oladigan bo'lsak, hudud aholisi uzumchilik sohasida boy tajribaga ega. Shundan kelib chiqib, hududda yirik loyihaga qo'l urildi. Hududlarni rivojlantirishda ularning o'ziga xos xususiyatlari va aholi ko'nikmalariga tayanish ijobiy samara beradi. Masalan, Asaka tumani azaldan uzum yetishtirishda boy tajribaga ega. Asaka tumanida qishloq xo'jaligi yo'nalishida mega loyiha 600 gektarlik maydonda uzum plantatsiyasi tashkil etilmoqda. Har bir gektariga 1600 tubdan jami 8 million tub ko'chatlar ekilyapti. Bu esa yiliga 15 ming tonna hosil degani. Muhimi qishloq xo'jaligida foydalanilmayotgan yerlar oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashda muhim bazaga aylanmoqda. Hozir 600 gektar bog'imizdan 167 gektar uzumzorlarimiz tayyor holatga keltirilgan. Bu uzumzorlarimiz ishkomlari Turkiya texnologiyasi bo'yicha bitkizilgan. Endi hozirgi paytda Sog'diyona, Maxim, Mers, Rizo Matota bari eksport bob navlar tanlab olindi. Loyiha qiymati 46 milliard so'mni tashkil etadi, lekin uzum plantatsiyasining o'zi yo'q 3 yilda ushbu xarajatlarni qoplaydi. Ya'ni serhosil navlar 2-yinchi yilidan mevaga kirsa, 3-yinchi yilidan kutilgan natijani ko'rsatadi. Adirlik ustida yashil hudud tashkil etishning o'ziga yarasha mashaqqati bor, ayniqsa ob-hayot masalasida. Bu boradagi ijobiy yechim esa tomchilatib sug'orish tizimi bo'ldi. Uzumzor uchun 12 ming kubometr sig'imga ega suv hovuzi qurildi. 4 kilometr masofaga 180 metr balandlikka bitta nasos orqali suvni olib chiqdik. 167 gektar maydonimiz tomchilatib sug'orish sistemasi, kapelli shlanglari, nasosli sistemalarimiz ekish jarayoniga tayyor. Loyihaga ko'ra tepalikda faqat tokzor emas, shuningdek 60 gektarlik o'rik bog'i, qolaversa zamonaviy ko'rinishdagi dam olish maskani ham tashkil etiladi. Alohida yangi yo'llar ochdik. 5 mingdan ortiqroq odamlar bu yerda mavsumiy ish bilan ta'minlanadi. Bu yerda Türk hamkorlari bilan birgalikda ish olib boryapmiz. Projeyle birlikte benim Andijon'daki 3. projem olacak. Bu Andijon'daki 3. loyiham hisoblanadi. Shu paytga qadar Xonobod hamda Alisher Navoiy bog'i uchun landshaft yaratdim, lekin bu yerdagi loyiha tamomila boshqacha bo'ladi. Andijonning o'ziga xos ekoturizm maskani barpo etiladi. Sayyohlar uzum bog'lari, yashil yo'laklardan o'tib, maxsus dam olish zonasiga keladi. Bu yerda zamonaviy restoranlar, bolalar o'yingohi, suzish havzasi, dam olish uchun maxsus yashil maydonchalar tashkil etiladi. Tasavvur qiling, mana shunday go'zal manzaraga uyg'un holda shaharchadan balandlikda yaxlit bir loyiha ishga tushsa, bu yerga keluvchi sayyohlar oqimi tinmaydi. Chunki bu joylarning havosi ham toza.